binoni fasadini qaranglar juda chiroyli figura berib qo'yishibdi shaxsan menga yoqdi agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa bitta laykdan like, bosib qo'yasizlar ikkiyu to'qqiz sotovli yer maydoniga qurilgan yangi uyimiz qaranglar kir yurish kattagina bahaybat darvoza xonamiz naves qilingan darozani daroza ko'rasizlar uyga kirib kelar ekanmiz chap tarafimizda yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joyni ko'rsak bu tarafda oldidan bitta hojatxona qoldirilgan endi ikki ikkio tomonlama mana yashil hudud bilan uyga kirib borar ekanmiz bino yer to'lasi bilan hisoblasak 390 kvadrat metr kattalikda to'lagi hovlimizni o'ng burchagidan ham tushsak bo'ladi uy ichidan ham tushsak bo'ladi e'tibor bergan bo'lsanglar elektrik esimlar tashlab tayyorlab qo'yilgan kiraverish keng yo'lak bilan boshlanyapti o'ng tarafda birinchi xonani ko'rsak chap tarafda biza ikkinchi oshxonani ko'ramiz va bu yoqda mana zinani ko'rasizlar zinamizni yonginasida to'g'ridagi xona bo'lsa bu kattagina keng mehmonxona buni yonginasida biza umumiy санузелn ko'rsak buni yonida bo'lsa ota onalar uchun mo'ljallangan o'zini санузел bilan yotoqxonani ko'ramiz aynan bu xona orqali uyimizni orqa tarafida qoldirilgan joyga ham chiqsak bo'ladi boya aytganimdek binoni tagi ham yaxlit yer to'la sizlar bundan ham foydalanishinglar mumkin potalokka ahamiyat beringlar akalarimiz juda акуратный qurilish qilishibdi endi ikkinchi qavatga chiqqanimizda o'ng tarafda ikkita xonani to'g'ridan umumiy uzunni ko'ramiz va chap tarafga o'tganimizda ikkita bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona keng yo'lak bilan bo'lsa balkonga chiqishimiz mumkin qadrdonlar bu uyimizni manzili shayxontohur tumani mannon uyg'ur mahallasida joylashgan nech pul bergan bo'lardinglar izohlarda o'zinglarni javobinglarni yozib qoldiringlar qiziqqanlar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar